10-bob. Hali ham ko'prog'ini istaysizmi? Harakat qilish uchun ba'zi maslahatlar zarar qilmaydi. Ko'pchilik mening bu 10 xil maslahatimdan qoniqmasligi mumkin. Ular bunda harakat qilish uchun maslahatlarga nisbatan ko'proq falsafaga duch keladilar. Mening fikrimcha, falsafani tushunish ahamiyati maslahatlar yoki harakatni tushunish ahamiyatidan kam emas. Shunday odamlar borki, harakat qiladilar, lekin o'ylamaydilar. Yana shunday odamlar borki, o'ylaydilar, lekin harakat qilmaydilar. Men ham o'ylayman, ham harakat qilaman. Maslahatlarim zarur bo'lganlar uchun o'zim qanday harakat qilishim haqida ma'lumot beraman. Avval qilayotgan ishingizdan to'xtang, dam oling, baho bering. Qaysi ishingiz natija bermoqda, qaysi biri natijasiz. Yangi ishni qidiring. Yangi g'oyalar qidiring. Men kitob do'konlariga borib, ular bilan tanishaman. Agar ularda avval men bilmagan turli mavzular, ayniqsa an'anaviy bo'lmagan mavzular ko'tarilgan bo'lsa, albatta sotib olaman va o'qiyman. Masalan, men do'konlardan axtarib Joel Moskowitzning Muammoning 16% yechimi nomli kitobini topdim va sotib oldim. So'ng o'rganib chiqdim. Harakatga tushdim. Kitobda qanday tavsiya qilingan bo'lsa, shunday qildim. Ba'zilar harakatga tushmaydilar yoki boshqalar gapiga kirib, harakatdan to'xtaydilar. Sizdan oldin bu ish bilan shug'ullanganlarni toping. Birga ovqatlanishga chaqiring, maslahat so'rang. 16% soliq garov sertifikatlari bo'yicha ma'lumot olish uchun men mahalliy soliq boshqarmasi xodimi bo'lgan bir ayolga uchrashdim. Uni tushlikka chaqirdim. Tushlikdan so'ng u barcha bilganlarini menga tushuntirib berdi. Ayol menga 16% sertifikat ishiga taalluqli 2 yirik shaxsiy mulk topishga yordam berdi. Buni amalga oshirishim uchun 2 kun vaqtim ketdi. Turli darslarga qatnashing va kasetalar sotib oling. Men gazetalardan har xil kurslar haqida e'lonlar qidiraman. Ko'p shunday kurslar bepul yoki juda arzon bo'ladi. Bundan tashqari men qimmat kurslarga ham qatnashaman. Turli seminar va yig'ilishlarda ishtirok etaman. Bu olgan bilimlarim meni erkin va boy qildi. Sotib olish haqida ko'proq takliflar bering. Qandaydir ko'chmas mulk sotib olmoqchi bo'lganimda, kerakli variantlarning barchasini ko'rib chiqib, hammasini sotib olish haqida taklif kiritaman. Variantlarning qaysi biri yaxshiligini aniqlash hammamiz uchun qiyin kechadi. Bu ko'chmas mulk bo'yicha agentlar ishi. Variantni ular tanlaydi. Mening bir tanishim ko'p xonali uylardan birini sotib olmoqchi bo'ldi. Unga va uning agentiga 6 ta ko'p xonali uyni ko'rsatdim. Ulardan 4 tasi yomon, 2 tasi biroz yaxshiroq edi. Uy egalari qo'ygan narxning yarmini aytib, hamma uyni sotib olish haqida ariza yozing deb maslahat berdim. Tanishim va uning agenti taklifimni qabul qilishmadi va haligacha qidirishmoqda. Bu ish bilan shug'ullanmaganlar ko'p narsani tasavvur qila olmaydilar. Mening bir ko'chmas mulkim bor. Uni ancha vaqt sota olmadim. Uni o'z narxidan ancha arzonga sotishga, hatto cho'chqa firmasiga almashtirishga ham rozi edim. Bu savdo-sotiq shunday o'yinki, siz xohlaganingizdek bo'lmasa, yuragingizga yaqin olmang, xafa bo'lmang. Taklifni ko'paytiring, kimdir mayli deyishi ham hech gap emas. Men sotib olish haqidagi taklifimda orqaga qaytish yo'lini ko'rib qo'yar edim. Biznes hamkorimga yoqsa degan ilova qo'shib qo'yardim. Hamkorim kimligini ko'rsatmas edim. Agar sotib olish yoqmasa, men go'yo sherigimga yoqmadi degan bahonani qilib sotib olmasdim. Kerakli odamlarni, investorlarni, foydali biznesni, ko'chmas mulkni uyda o'tirib topib bo'lmaydi. Shuning uchun bozorga borish kerak. Har xil odamlar bilan suhbatlashish, savdo bo'yicha takliflar kiritish, xaridorlar bilan munozara qilish, kelishuvlar tuzish va boshqa ishlarga aralashish zarur. Hayotingizda bunday ishlarni ko'p marta bajarishga to'g'ri keladi. Sizni qiziqtirayotgan mavzedan oyiga bir marta asta-sekin yugurib o'ting. Shunday paytda men eng yaxshi investitsiyalarga ega bo'ldim. Shunday yugurishlarni bir tumanda yil davomida bajarib turaman va turli variantdagi sotib olinadigan bo'sh yer, bino, ko'p qavatli uylarni nazorat qilib boraman. Foydalisini tanlash uchun ularning variantlari ko'p bo'lishi kerak. Har oy bir yo'lka bo'yicha yugurib, qanday o'zgarishlar bo'layotganligini tez ko'raman. Ko'p vaqtdan beri sotilmayotgan ko'chmas mulk haqidagi e'lonlarni o'zimga belgilab qo'yaman.
Xattashuvchilar, haydovchilar, mayda sotuvchilar va boshqalar bilan suhbatlashaman. Ular ko'p kerakli ma'lumotlar berishi mumkin. Aksiyalar bo'yicha ham xuddi shu zaylda ish tutish zarur. Peter Lynch kitobida narx oshishi mumkin bo'lgan yoki endi oshayotgan aksiyalarni tanlash va vaqtida sotib olish tavsiya qilinadi. Narxi ko'tarilayotgan aksiyalarni qidirish xuddi ko'chmas mulk, obligatsiya, qimmatbaho qog'ozlar va ko'p qavatli uylarni qidirishga o'xshaydi. Nima uchun iste'molchilar kambag'allashadi? Supermarket hojatxona qog'ozlarini sotsa, iste'molchilar ko'plab olib, zaxira qilib qo'yadi. Birjada narxlar tusha boshlasa, iste'molchi birjani tark etadi. Supermarket narxni oshirsa, birjada aksiya narxi oshsa, iste'molchi sotib ola boshlaydi. Uzoqni ko'ra biling. Mening qo'shnim $100,000 kondominium sotib oldi. Men ham undan uzoq bo'lmagan joydan xuddi shunday kondominiumni $50,000 sotib oldim. Qo'shnim narxlar oshishi mumkin dedi. Men unga tushuntirdim. Foyda mulkni sotib olayotganingda hosil bo'ladi, sotayotganda emas. Qo'shnim tajribasi yo'q broker yordamida bozor orqali sotib oldi. Men esa bankdan sotib oldim. Men $500 to'lab, maxsus kursda o'qib, oldi-sotdini o'rgandim. Qo'shnim esa kurs uchun $500 qimmat deb o'yladi. U olgan uyini sotish uchun hali ham narxning ko'tarilishini kutmoqda. Avval men sotib oluvchilarni qidiraman, keyin esa sotuvchilarni. Bir tanishim kichikroq yer uchastkasini sotib olmoqchi edi. Uning puli bo'lib, vaqti yo'q edi. Men katta yer uchastkasini topib, unga xabar qildim. Tanishim katta yer uchastkasidan o'ziga kerakli qismini o'sha pulga sotib oldi. Qolgani esa menga tekinga qoldi. Pirogni butun sotib olib, bo'laklarga bo'lib soting. Ko'pchilik imkoniyatiga qarab, kichikrog'ini sotib olishni mo'ljal qiladi. Ular pirogning bir bo'lagini sotib oladilar, lekin katta qismining pulini to'laydilar. Kichkinadan kichkina, kattadan katta foyda qoladi. Chakana savdogarlar ko'p miqdorda tovar sotib oluvchilarga narxni arzonlashtirib beradi. Mening kompaniyamga kompyuterlar sotib olish kerak bo'ldi. Men barcha do'stlarim, tanishlarim bilan qo'ng'iroqlashib, kompyuter sotib oladiganlarni aniqlab, keyin birgalashib katta partiyada kompyuter sotib oldik. Kompyuterlar bizga ancha arzonga tushdi. Tarixdan saboq oling. Hamma katta kompaniyalar boshlanishida kichik kompaniya sifatida boshlashgan. Bill Gates 30 yoshda dunyodagi eng boy odamlardan biri edi. Polkovnik Sanders 68 yoshida xonavayron bo'lib, qaytadan o'zini tiklab boyib ketdi. Harakat harakatsizlikni yengadi. Harakat qiling, jim o'tirmang. Bu fikr kitobning boshidan oxirigacha qizil chiziq bilan o'tadi. Orqaga surmang, harakat qiling. Qanday qilib farzandingizni atigi $7,000 bilan universitetda o'qitishingiz mumkin? Kitobni yozishdan asosiy maqsad moliyaviy bilimdonlikni oshirish, hayotimizning ko'plab muammolarini hal qilishda ahamiyati kattaligini e'tirof etish. Moliyaviy bilimsiz odam bir umr eski standart formuladan foydalanadi. Ya'ni ishlaydi, pul topadi, soliq to'laydi, qarzga botadi va hokazo. Hozir biz zamonga boshqacha ko'z bilan qarashimiz zarur. Bunga bir misol keltiraman. Bir do'stim 4 ta farzandining o'qishiga pul teja olmay, juda qiyin ahvolga tushib qolgan edi. U oyiga $300 dan yig'ib, hozirgacha $12,000 to'pladi. Uning hisobicha 4 ta farzandini o'qitishga $400,000 kerak edi. Bunga uning 12 yil vaqti bor edi. Chunki katta farzandi endi 6 yoshda edi. 1991-yillarda Phoenixda ko'chmas mulk bozori o'lgan, odamlar uylarini sotolmay qiynalardi. Men do'stimga yiqqan pulining bir qismiga uy sotib olishni maslahat berdim. 2 hafta qidirib bizga yoqadigan 3 yotoqxonali, 2 vannali uyni topdik. Uy egasini ishdan bo'shatishgan, u uyni sotib Kaliforniyaga ko'chib ketish kerak ekan. Uy egasi $102,000 so'radi. Biz esa $79,000 narx qo'ydik. Uy egasi tezda rozi bo'ldi. Uy kreditga sotib olingan edi. Uy egasi bankdan $72,000 qarz edi. Shuning uchun do'stim $7,000 to'lasa, uyni sotib olishi mumkin edi. Shunday ham bo'ldi. Uy egasi ko'chib ketishi bilan do'stim uyni ijaraga berib, barcha xarajatlardan tashqari
har oy $125 tejab qola boshladi. Kreditdan tezroq qutulish uchun $125 ham qo'shib to'lardi. Bizning hisobimiz bo'yicha 12 yil davomida qarzining katta qismi to'lanib, do'stim $800 tejash imkoniyatiga ega bo'lardi. Agar narxlar oshsa, uyni sotish ham mumkin edi. 1994-yili narxlar keskin oshdi. Uyni ijaraga olib yashayotgan kishi $156,000 ga sotib olish istagini bildirgan. Do'stim men bilan maslahatlashib, uyni $156,000 ga sotdi. Endi do'stimning $80,000 ortiqcha puli bo'lib, uni Ostindagi kichik omborxonaga yo'naltirdi va oyiga $1000 dan tejay boshladi. 1996-yili kichik omborxona sotildi. Do'stim $33,000 foyda oldi. Bu pullarni yana yangi proyektga yo'naltirib, oyiga $3,000 tejay boshladi. Endi u farzandlarini o'qitishga $400,000 jamg'arishiga to'la ishonadi. Bu ishni boshlash uchun atigi $7,000 sarflagan edi. Uning farzandlari istagan ma'lumotlarni olishi mumkin. Do'stim esa nafaqaga chiqish vaqtida yaxshigina sarmoyaga ega bo'ladi. Bu kitobni eshitganingiz uchun rahmat. Ishonamanki, kitob sizga ishlayotgan pul kuchidan foydalanishni o'rgatdi. Pul ishlash uchun katta pul kerak degan fikr to'g'ri emas. Agar siz ko'p pulga ega bo'lishni istasangiz, fikrlashingizni o'zgartiring. Muvaffaqiyatga erishgan har bir kishi biladiki, hammasi kichik g'oyadan boshlangan bo'lib, ma'lum vaqt o'tgandan so'ng yaxshi hosil bergan. Investitsiyada ham xuddi shunday. Avval kichik mablag'ni tikib, asta-sekin uni ko'paytirib, oxirida katta foydaga aylantirish mumkin bo'ladi. Pul masalasida bilim, oqillik, donolik zarur. Tezroq boshlang, kitob sotib oling. Seminarlarga boring, amalda sinab ko'ring, asta-sekin oldinga qarab yuring. Men $5,000 ni 6 yil ichida oyiga $5,000 foyda keltiradigan millionga aylantirdim. Faqat men bolaligimdanoq pul nimaligini tushunardim. Men sizga pul bilan muomala qilishni maslahat beraman. Bu uncha og'ir emas. Bu ishga sizning kuchingiz yetadi. O'ylaymanki, sizga hamma narsa tushunarli. Cho'ntagingizga nima kelib tushishi sizning kallangizga bog'liq. O'yla va boy bo'l nomli kitob bor. Uning nomi qattiq mehnat qilmasdan boy bo'l ma'nosini beradi. Pulni o'zingizga ishlatishga o'rgating va hayotingiz farovon, baxtli bo'ladi. Ishga kirishing. Barchangizga ikki buyuk ne'mat berilgan: aqlingiz va vaqt. Bularni nimaga ishlatish sizga bog'liq. Qo'lingizga tushgan har bir dollar taqdiringizni hal qilishda ma'lum kuchga ega. Bekorga sarflasangiz kambag'allikni tanlabsiz. Buromad keltiruvchi manbalar sotib olsangiz o'rtahol bo'lasiz. Aqlni ishlatib daromad keltiruvchi manbalar sotib olsangiz boylik va baxtli kelajakni tanlagan bo'lasiz. Olgan bilimingizni farzandlaringizga o'rgating. Ularni kelajak hayotga tayyorlagan bo'lasiz. Sizdan boshqa hech kim bu ishni qilmaydi. Hayotingizda sizga katta boylik va katta baxt tilayman. Robert Kiyosaki. Mualliflar haqida. Maktabda yillar o'qib, pul haqida hech qanday ma'lumot olmaganliklari sababli odamlar moliyaviy muammolarga duch keladilar. Natijada ular pul uchun ishlaydilar, lekin hech qachon pulni o'zi uchun ishlashga majbur qilolmaydilar. Robert Amerikaga ko'chib o'tgan yaponlarning 4-avlodi bo'lib, Gavayada tug'ilib o'sdi. U mashhur pedagoglar oilasidan edi. Otasi Gavayya hukumati ta'lim-tarbiya komitetini boshqargan. Maktabni bitirib, Robert Nyu-Yorkda o'qishni davom ettirgan. Keyin harbiy dengiz flotiga xizmatga kirgan. Harbiy vertolyot uchuvchisi, ofitser Robert Vyetnam urushida qatnashgan. Urushdan qaytib, Robert o'z ish faoliyatini boshladi. 1977-yili Surfer deb ataladigan naylon hamyonlarini ishlab chiqaradigan kompaniya tashkil qildi. Butun dunyoga tarqalgan bu hamyonlar millionlab daromad keltirardi. Robert va uning mahsuloti Runner's World, Gentleman's Quarterly, Success Magazine, Newsweek, hatto Playboy kabi ma'lum va mashhur jurnallar sahifasiga tushdi. 1985-yili barcha ishlarini tashlab, 7 davlatda o'z faoliyatini olib boradigan xalqaro ta'lim kompaniyasini tashkil qildi.
Bu kompaniya investitsiya va biznesga millionlab odamlarni o'rgatardi. U 47 yoshidan o'zi yaxshi ko'radigan investitsiya bilan shug'ullanadi. Boylar va kambag'allar orasidagi farqning ortib borishidan xavotirlangan Robert stolda o'ynaladigan pul muomalasini o'rgatadigan cash flow o'yinini tuzdi. Ilgari bu o'yin faqat boylarga ma'lum edi. Robert ko'chmas mulk va kichik kompaniyalarni rivojlantirish bilan bir vaqtda o'qitishga g'ayrat va kuchini sarflaydi. Robertga Augmandino, Zig Ziglar, Antoni Robbins kabi buyuklar qatoridan faxriy o'rin berilgan. Yoki o'z moliyangizni boshqarasiz, yoki bir umr uning nog'orasiga o'ynaysiz. Siz yo pulning xo'jayini, yo qulisiz. Robert 1 soatdan 3 kungacha davom etadigan darslar olib boradi. U investitsiyaga, birja faoliyatiga, aksiyalar savdosiga o'qitib, boylar siri bilan tanishtiradi. Farzandlari badavlat bo'lishi uchun ularni o'qitish kerakligini odamlarga uqtiradi. Robert kompaniyalarni ishga tushirish va sotishni o'rgatadi. Uning faoliyati insonlarning moliyaviy bilimlarini oshirish, mudrab yotgan moliyaviy daholarini uyg'otishga qaratilgan. Butun dunyo taniydigan yozuvchi va notiq Antoni Robbins u haqida bunday deydi. Robert Kiyosakining odamlarni o'qitish bo'yicha olib borayotgan ishlari oqil, dono bo'lib, insonlar hayotini o'zgartirishga qodir. Men uning faoliyatini ikkala qo'lim bilan ma'qullayman va olqishlayman. Hozirgi ulkan iqtisodiy o'zgarishlar davrida Kiyosaki olib borayotgan ishlar bebahodir. Sharon Lechter, uy bekasi, 3 bolaning onasi, o'yinchoqlar ishlab chiqarish va nashriyot ishlari bo'yicha maslahatchi biznesmen Sharon Lechter o'z mahorati va kuchini ta'lim-tarbiya ishlariga yo'naltirdi. U Florida davlat universitetini tugatib, buxgalter hisobi bo'yicha ilmiy darajaga ega bo'ldi. Yirik buxgalteriya firmasida ish boshlagan Sharon, kompyuter ishlab chiqaruvchi kompaniyada hisobchi, Milliy sug'urta kompaniyasining soliq direktori vazifalarida ishlab, Viskonsindagi birinchi regional ayollar jurnalining asoschisi va egalaridan biriga aylandi. Gapiruvchi kitoblar ixtirochisi bilan hamkorlik qilib, ularning butun dunyoga tarqalishiga erishdi. Gapiruvchi kitoblarni sotishdan tushgan daromad millionlab dollarlarni tashkil qildi. Bugunda u yangi texnologiyalarni rivojlantirish pioneri, kitoblarni bolalar hayotiga qaytadan kiritish ustida tinimsiz mehnat qilmoqda. U farzandlarini yaxshi o'qishga undab, chiroyli va bexato yozish, o'qish, matematika, kompyuter bilimdonligiga targ'ib qildi va boshqa fanlarni o'qitdi. Sharon Boy ota, kambag'al ota, naqd pul harakati kvadranti kitoblarini yozishda Robert Kiyosakiga hamkorlik qilgan. U o'z ma'lumotlarini oshirishga qiziqqan insonlarning o'qishiga yordam beradigan jihozlarni yaratishda tinmay mehnat qilmoqda.